Dadasi, nima bu? Bir yillik gapimni pulini oldim. Tila tilagini. Bajarmagan bor-ku. Yomon bola. Dadasi, menga pul kerak emas. Вообще kerak emas. Nima? Kerak emasmi? Undan ko'ra ani dadajon bilan oyijonga bering. Axir ular sizni noldan katta qilishgan, mehr berishgan. Endi mehr berish sizni galingiz, dadasi. Rohatingizni ko'rishsin ular ham. Xotin o'zingmisan? Senda ayollar haliyam tirikmi? Menga bu pullaringiz kerak emas. Sizni mehringiz kerak, dadasi. Bularni dadajon bilan oyijonga bering. Sebebim ne? Yo onasini emsin, vaqtliroq uylansam o'lamanmi ya? Ey xotin, Labbay, dadasi. Yur, bir shahar aylanib er xotin mazza qilib shashlik xo'rlab kelaylik. Dadasi, nima deyapsiz? Mani bir kosa ovqatga qornim to'yadi. Hozir aylanishga borsak kamida 100 dollar ishlatib kelamiz. Undan ko'ra o'sha pulni akangizlarga bering. Hozir ular bizdan ko'ra ancha pulga muhtojlar. Yedani! Men kimga uylanib qo'ydim, ey? Shu mani xotinimmi? Xotin, Labbay, dadasi. Xullas, senga bir zo'r sovg'am bor. Nima ekan? Voy, Xotin, sani tug'ilgan kuning uchun bor-ku, maxsus Oloy bozoridagi diamantlar do'konidan mana shularni senga oldim. Bu menga shuncha pul ishlatdingizmi? Buni ham palon pulga olgan bo'lsangiz kerak-ya. Yo'q, oling, menga kerak emas bular. Oling. Xotin, sen o'ylagan katta xarajatni qilganim yo'q. Diamant do'konida bor-ku, bo'lib to'lashga berar ekan. Narxi arzon ekan. Bo'lib to'lashga oldim buni. Buni-chi singlingizga bering. Menga umuman tilla kerak emas. Mujdalar ham bo'veradi. Qariganimda tilla olib berasiz. Bo'pti, men ishimni qilay. Yo, onasini emsin, men kimga uylandim, a? Xotinim qanotsiz farishta. Qanotsiz farishta. Qanotsiz farishta. Moldek uxlaysiz boru, bir soatdan beri uyg'otaman, turmaysiz a? Xonani hidini qarang, derazani oching undan ko'ra. Voy, tillami bu? Oling bu yoqqa, maniki bu. A, buni singlingizga bering deding-ku. Singlingizga? Singlingizgacha ana eri olib bersin. Nimaga siz olib berar ekansiz? Siz menga olib bering undan ko'ra. Nima bolasan, ichdingmi? Nima yo крутой поворот qildingmi? Buncha o'zgarib qolding? Nima deb aljirayapsiz? Undan ko'ra puldan cho'zing. Gapimni pulini berishim kerak. Salonga borishim kerak, kiyim olishim kerak, tirnoqlarimni qildirishim kerak. Keyin tayyorlanib turing. Bugun meni butun shahar aylantirib kelasiz. Ближе к центру, взгляды все заберем. Бери себя в руки, не Yaxshilik va yomonlik yonma-yon yuradi desa ishonmasdim. Mana nima uchun odamlar ichkilikka berilib ketyapti.